Toyloq tumanida xalq iste'molmonlari ishlab chiqarishni yo'lga qo'yish maqsadida Shohkech mahalla fuqarolar yig'ini hududida changyutgich va kabel mahsulotlari ishlab chiqarish korxonasi ish boshladi. Iqlim masoliyati cheklangan jamiyati zamonaviy uskunalar bilan jihozlangan bo'lib, korxonada bir kunda 250 tagacha changyutgich ishlab chiqarish imkoniyati mavjud. Hozirgi kunda 6 modelimiz bor. 28 taga yaqin ishimiz ishlayapti. 1 million 300 AQSh dollar investitsiya kiritilgan shu loyihaga. Butlovchi qismlarni biz 35% ga mahalliylashtirib oldik. Qolgan qismlari Xitoydan keladi. Liniyani ishga tushirish oldin Xitoydan mutaxassislarni chaqirib oldik. Shu hududdagi bir 10 taga yaqin ishchilarni jalb qildik. O'sha Xitoydan kelgan mutaxassislar har bitta ishchiga o'qitishni o'tkazib, mana shu liniyaga o'zini joyiga, boyagi kerak bo'lgan instruksiyalarni hammasini o'qitib berdi. E'tiborli jihati shundaki, korxonada eksportbop mahsulotlar ishlab chiqarishga asosiy e'tibor qaratilgan. Bu yo'nalishda qo'shni mamlakatlar bilan ham hamkorlikda ishlar olib borilmoqda. Eksport 24-yildan boshlab 120 ming dollarga rejalar tuzilgan, eksport qilinadi. Bizlar mahalliylashtirishni yana ham ko'proq rejaga qo'ygan bizlar. Bizlarni servis sentlarimiz 24 soat ishlaydi. Mabodo bironta muammo bo'lsa agar servis center orqali xaridor murojaat qilishi mumkin. Servis center har bitta viloyatimizga bor. Har bitta mahsulotni biz kafolat muddatini beramiz 1 yildan 3 yilgacha. Nilufar Umarova ancha vaqtdan beri ishsiz yurgan edi. Unga taklif etilgan ishlar bo'lsa, uydan uzoqdaligi sabab doimiy ishda ishlay olmas edi. Yangi ochilgan korxona esa unga ayni muddao bo'ldi. Uyiga yaqin, buning ustiga mahalladoshlari bilan birga mehnat faoliyatini olib bormoqda. Mana shu zavodimiz yangi ochildi. Shu yerda yashaydigan mahalla aholisiga ham juda qulay. Hammani o'z daromadiga qo'shimcha daromad. Bekor yurgan ayollarimiz, yigitlar hammasini ish bilan ta'minladi. Kelib ketish qulay. Abet hammasi o'z vaqtida, oylik o'z vaqtida beriladi. Meni yana ham bir narsalar o'rganish, qo'shimcha qilish maqsadida shu mahallamizda shu zavod ochilgani uchun shu yerga kirganmiz. Korxonada assistent xotin-qizlar faoliyat olib borishadi. Ularning asosiy ish jarayoni bu changyutgichlarni terishdan iborat. Maxsus dastgohlar esa ularga ko'makchi. Bu yerda prisosni tumshug'ini tayyorlayman. Hammasi yengil, og'ir ish qilinmaydi. O'sha mahsulot olib kelib beriladi, biz uni teramiz. Ichki qismlarini, hamma asbob-uskunalari elektronika, lenta, mana hammasini o'zingiz ko'rib turibsiz. Unaqa qiyinchilik yo'q, hammasi yaponskiy texnologiya asosida. Hatto kamchiliklarimizni boshqaruvchilar o'zlari o'rgatib turibdi. Toyloq tumanida bu kabi sanoat korxonalari sonini yanada oshirish, bu orqali tumanda maishiy texnika mahsulotlarini ishlab chiqarishni yanada ko'paytirish maqsad qilinmoqda.